Mana 07 007 nomerchasini o'zi ham alohida e'tibor berganlar akamiz. Aka, bu qanday motor hadoylar? Hammasi yaqinda bo'lgan. Nima kamchiligi bor? Kamchiligi yo'q. To'rtta balon yangi ekan. Karbyurator ekan a bu. Karbyurator. Yili nechi buni? 2004 aka. 2004. Tonirovka ruxsatlar bormi? Bor aka. Qancha bor? 2,5 oy bo'lgan aka. 2,5 oy bo'lgan ekan. Chexol poliklari qo'yilgan. Shu bormi, shu bormi? Aha. Ya gap yo'q, gap yo'q, zo'r ekan. Mashinaga mehr berilgan. To'rtta yangi balon. Pultlari ham bor ekan aka. Gap yo'q, gap yo'q aka. Ukalar juda ham ko'pchilik 07 so'radi. Shuning uchun yana bitta kelib 07 olyapmiz. Narxi nechi pul buni narxi? 2,5 ming so'rabmiz aka. Qarang, 2000 dollar deb qo'yaman, xo'pmi? 2,5 ming baland, to'g'risida 2000 dollar o'zizga o'xshagan yaxshi inson kelsa, savdo qilib gaplashib berasiz, xo'pmi? Biron nima qo'shadi 2000 ga, haymi? Lekin 2,5 ming baland.